bayramingizga chin dildan tabriklaymiz. Rahmat. Omon bo'ling muqaddasga rahmat. Agar ayollarimizdan birortalik tilaklar bo'lsa, qo'shilamiz. Katta o'tirda siz biroz tabriklang. Assalomu alaykum barchalarga. Bugungi bayram bu biz uchun ham juda muhim bayram. Nafaqat oilada, balki biz ishxonada ham erkaklar bilan birga hamkorlikda ishlaymiz. Mana shu bayram hammalarga qutlug' bo'lsin. Xonadonlaringizda tinch, oilangiz mustahkam bo'lishini tilaymiz. Ilmiy ijodiy ishlaringizda hammangizga muvaffaqiyat tilaymiz. Faqat yaxshi kunlarda, yaxshiliklarda birgalikda ko'rishib yurish nasib qilsin. Himoyaga chiqmoqchi bo'lgan yosh yigitlarimiz iloyim himoyalarga chiqsin, yuzlari yorug' bo'lsin. Xuddi bizni eng muhim shogirdlarimizdan biri Farruhbekdek nafaqat PhD balki DC dissertatsiyalarini ham amalga oshirish nasib qilsin har biringlarga. Endi ishxona bo'lgandan keyin ishxona haqida ko'proq gapiramiz. Har birimizni yutuqlarimiz bu umumiy yutuqlar hisoblanadi. Mana shu yutuqlarimiz bardavom bo'lsin. Erkaklarimizni, hurmatli erkaklarimizni bayram bilan chin ko'ngildan tabriklaymiz. Omad, baxt, yaxshi kunlar nasib qilishini, himoya qilmaganlarni tez orada himoyalar qilib yuzlari yorug' bo'lishini istaymiz. Sog' bo'linglar. Rahmat, rahmat. Agar ijozat bersangiz bir ayollar nomidan sizlarga biroz kichik bo'lsa bir sovg'amiz bor edi har biringizga va sovg'ani adashib qo'ymasligimiz uchun, chunki har bir sovg'ani egasi bu yerda yozilgan aynan. Shu sovg'a qila olmasligimiz uchun. Rahmat, rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Ko'chib qo'yadi bor. Bu yoqmasa qaytarib keladi. Yaxshi ko'rib tanlagan sovg'a. Harakat bilan tanlangan. Sizni boyagi maslahatingizni, taqlimingizni inobatga oldik. Hop. Sumka Sumka. Sumka bor, buni ichida aka puli ham bo'lish kerak. Oching, oching, oching. Bayramlaringiz bilan sog'. Rahmat, sog' bo'ling, omon bo'ling. Sog' bo'ling. Yashang. Har bir joyga, misol uchun biz borganimizda nimadir sayohatgami, qayerlarga borsak yoki sport bilan shug'ullansak, aynan mana shu narsa juda ham kerak bo'ladi. Sayohatga chiqqaningizda saytingizda Xo'p, xo'p. Rahmat, yashang. Bo'ldi, bo'ldi. Asosiy Bu yerda shartlar yozilgan. Ana. Hattoki sayohatga qayerga jo'natib Aka bu yozilgan hatto. uyga olib borib bo'lmasa ham xotin kiyimni solib jo'nab o'tiradi. To'liq yozilgan, to'liq. To'liq yozilgan. Ha, bu yerda Ha. ha. O'zi ham topib olar ekan. Yo'qotib qo'ymaysizlar. Ustoz har doim uzoqda o'ylaydi, o'lsam ham topib olay ekan. Endi ozgina bir dasturxonimiz bor edi. Rahmat. To'g'risini aytganda shirinlik va taomimiz bor edi. Agar bir qoshiq qo'limizdan ketsangiz, birinchi shirinlik beramiz, keyin Taom nima edi? Ozodbek gapirib ketyaptilar. Ular qo'yganmiz deb pishiramiz. Sizlardan uzr so'ragan holda, chunki hozir bugungi mana darsim bor ekan. Endi unaqa odatim yo'q edi, yoshi katta odamlar bilan gapirish, lekin hozir ketadigan bo'lganim uchun, qadriylar uchun, e'tibor uchun hamma qizlarimizga, opalar, singillarga, tengqurlarga, hammaga katta rahmat.
hali magnitofonda yaxshi gap aytdilar, jamoaga qo'shilgan yangi insonlar. Garchi o'sha vaqt nuqtai nazaridan yangi deb hisoblanayotgan bo'lsak ham, xuddi yillardan beri ishlayotganimiz bilan o'zimizni tushunamiz. Qadrdonlardek. Shuning uchun hammaga katta rahmat. Va men har doim takrorlaydigan bir yaxshi, chiroyli, o'zimga yoqadigan bir gap bor. Muallifim men emasman, lekin takrorlashni yaxshi ko'raman. Ya'ni har bir muvaffaqiyatli erkak ortida albatta bir ayol turadi. Bu uni onasi bo'lishi mumkin, uni ota singlisi bo'lishi mumkin, qizi bo'lishi mumkin, turmush o'rtog'i bo'lishi mumkin. Muhimi biz yigitlarni mana shu hayotda har bir harakatimiz, har bir intilishimiz zamirida ayollar turadi. Shuning uchun sizlar sog' salomat bo'linglar. Uyingizdagi otalaringiz, akalaringiz, ukalaringiz, turmush o'rtog'ingiz, o'g'illaringiz, hammalarini biz nomimizdan tabriklab qo'ying. Va alohida hadya uchun, sovg'a uchun katta rahmat. Topganingizda faqat yaxshi kunlar. Rahmat. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Rahmat. Menga biz armiyaga. Qo'shilsangiz keling yana. Ikkinchi qismi bor, qolib ketgan. Kecha